Men Speakerman bo'lib 100 kun davomida yashab ko'raman. Yo'q. Skibidi, skibidi, skibidi to'rt, skibidi, skibidi to'rt. Sen o'lding, skibidi, skibidi. Nimagadir uni o'ldirishni xohlayapti. Yo'q, G-Toilet, uni o'ldira olmaysan. Seni men o'zim o'ldiraman. G-Toilet, endi bu yoqqa kel. Bo'ldi, bo'lmasam biz sakrashimiz kerak. Opa, G-Toilet, mening do'stimga tega olmaysan. Ha, seni men o'zim o'ldiraman. Ha, G-Toilet. Bugun emas, Katoy. Yo'q. Ha, turolmayapman. Sen bugun o'lasan. Menga yaqinlashma. Kema. Ha, kema deyapman senga. Ha, sen o'lasan. Bo'ldi. Seni o'zim o'ldiraman. Yo'q, men o'lib ketaman-ku axir. Menga yordam kerak. Menga yordam kelishi kerak-ku axir. Yo'q. Bu kim bo'ldi? Yo'q, TV Titan. Sen meni o'ldirsang, yaxshilik topmaysan. Mendan qochib qutulolmaysan, seni o'ldiraman. Faqat bugun emas, men o'ylayman. TV Titan va G-Toilet jang qilyapti deb men o'ylab qoldim. Qanday upgrade bo'lyapsan? Sen meni bugun o'ldira olmaysan. Xayr, TV Titan. Va u bor kuchi bilan TV Titanga yopishib, uni jarohatlab ketdi. TV Titan esa jahli chiqdi. Seni baribir men tutib olaman. Men esa pastda yotibman. Kimdir menga yordam bersa edi. Va meni bir oyog'im ham yo'q. Men upgrade bo'lmasam bo'lmaydi чё-то. Да, jonim ham kam, чё-то men chirib ketay deb turibman. Hey, senga nima bo'ldi? Ha, TV Titan ham ketdi. Kamera Titan. Sen meni ko'tarib olasanmi? Ha, sen ham bir upgrade bo'ladigan bo'lib qolibsan. Да, kamera Titan. Bo'lmasa men sen yoningga boray. Ha, да, meni ko'tarib ol. Titan, да, o do'stim. Endi biza tirik qaytib olsak bo'ldi. Ha, tirik qaytsak bo'ldi. Bizni kuzatishyapti. 2 va 9-kun oralig'i, biz haliyam yo'lda yuribmiz. To'g'rimi, kamera Titan? Bu paytda esa G-Toilet TV Titandan qochayotgan edi. Ha, uni o'ldirmoqchi bo'lsa-da, u qochib yurgan edi. Xuddi nimadir aytmoqchi bo'lgandek. Ha, TV Titan esa bizning yonimizga keldi. Ha, sen keldingmi, Titan? Biz esa bu yerda dam olib o'tiribmiz. Tezroq bizani olib ketgani yordam kuchi kelsa. Да, biz eng kuchli jamoamiz. Ну, да, kameramenlar, TVmenlar va kichkina spikermenlar. Men ularni topdim, ular qayerda yashirgan bilaman. Ularga jang qilishga judayam yaxshi vaqt. Ha, to'g'ri, yaxshi vaqtdir, lekin biza upgrade bo'lmaganmiz-ku. Bizdan qo'limizdan nimadir kelishiga hayron bo'lyapman. Ну, mayli, biz xursandmiz зато ularni topgansan. Да, mening jamoam ham xursand. Sizlar jang qila olmaysiz, birodarlar. Sizlar uyga qayting. Va ular upgrade bo'lib keling. Yo'q, to'xta, sen ularni o'ldira olmaysan. Ularning lideri menimcha G-Toilet emas. Ular nimadirni biladi. O'ldiraman. Menga bular Do'stlar, urushmanglar. Astro? U G-Toilet bilan emasmidi? Ha, kamera Titan, o'zing yoritishi. Titanlar, afsuslanasiz. U tinchgina qaytib ketdi. Menimcha, u qo'rqib ketdi bizdan, to'g'rimi, bolalar? Ha, чё-то havo aynib ketdi. Nima bo'lyapti? Va ular judayam ko'pchilik. Va ularning eng kuchlisi Astro Titan ham shu yerda. Ularni bu darajada kuchli deb o'ylamagan edim. Ha, yo'q, ular bizga bomba otishyapti. Ha, men yo'q, qochma, kamera Titan. Sen menga keraksan. Yo'q, men seni to'xtataman. Ha, TV Titan, meni qo'yib yubor. Men uni to'xtatishim kerak. U bizga kerak axir. Iltimos.